ellikqala tumanida urug'lik paxta maydonlarida dala aprobatsiya ko'rigini o'tkazish bo'yicha respublika ko'rgazmali o'quv seminari o'tkazildi innovatsion rivojlanish vaziri paxtachilik kengashi raisi ibrohim abdurahmonov boshchiligida o'tkazilgan dala o'quv seminarida paxtachilik kengashi a'zolari qishloq xo'jaligi vazirligining sohaga tegishli boshqarma boshliqlari va xodimlari qishloq xo'jalik ekinlari navlarini sinash urug'chilikni rivojlantirish markazlari paxta seleksiyasi urug'chiligi va yetishtirish otexnologiyalari ilmiy tadqiqot instituti va boshqa manfaatdor tashkilotlar rahbarlari olim va mutaxassislar ishtirok etdi so'nggi yillardagi iqlim o'zgarishlari paxtachilik oldida yangi vazifalar qo'ymoqda bu paxtachilik uchun favqulodda vaziyat lekin barcha imkoniyatlarni safarbar qilib hosilni saqlab qolish zarur buning uchun urug'chilik nav tanlash o'g'itlash sug'orish va zararkunandilarga qarshi kurashni ilmiy yondashuvlar asosida yo'lga qo'yish kerak tadbirda 2023 yil hosili uchun urug'lik paxta xomashyosini jamg'arish maqsadida urug'chilik g'o'za maydonlariga xolisona baho berish hamda aprobatsiyani sifatli o'tkazish yuzasidan amalga oshiriladigan ishlar muhokama qilindi hozir soha xodimlari oldida o'ta muhim tadbir urug'lik maydonlarida aprobatsiya o'tkazish vazifasi turibdi asosiy maqsad kelgusi yil hosili uchun sifatli urug'lik fondini yaratishdan iboratdir bu soha uchun o'ta muhim masala chunki tajriba probatsiyaga yuzaki yondashuv salbiy oqibatlarga ge olib kelishini ko'rsatmoqda seminarda monitoring natijalari atroflicha tahlil etildi g'o'za parvarishida yo'l qo'yiladigan kamchiliklarni bartaraf qilish yuzasidan zarur chora tadbirlar belgilandi aprobatsiyani sifatli o'tkazish borasida to'plangan tajriba o'zaro baham ko'rildi ayni damdagi vaziyat eleqala elita urug'chilik mas'uliyati cheklangan jamiyati dala maydonlardagi g'oza parvarishi misolida tushuntirildi shu ma'noda davlatimiz rahbarining paxta hosildorligini oshirish paxta yetishtirishda ilm va innovatsiyalarni joriy qilishning qo'shimcha tashkiliy chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra paxtachilik kengashi tuzilgani ayni muddao bo'ldi seminar kengash eekala tuman hokimligi majlislar zalida davom etdi yig'ilishda paxtachilik kengashi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar ikki ming yigirma uchinchi yil hosili uchun urug'lik paxta xomashyosini jamg'arish maqsadida urug'lik g'o'za maydonlariga holi soni baho berish hamda aprobatsiya tadbirlarini sifatli o'tkazish yuzasidan amalga oshiriladigan ishlar keng muhokama qilindi innovatsion rivojlanish vaziri paxtachilik kengashi raisi ibrohim abdurahmonov ikki ming yigirma ikkinchi yil urug'lik paxta maydonlarida o'tkaziladigan dala aprobatsiya ishlarini sifatli amalga oshirish masalalari xususida to'xtaldi ta'kidlanganidek joriy yil yettinchi iyulda davlatimiz rahbarining paxta hosildorligini oshirish paxta yetishtirishda ilm va innovatsiyalarni joriy qilishning qo'shimcha tashkiliy chora tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi mazkur qaror bilan prezidentimiz huzurida paxtachilik kengashi tashkil etildi qarorda paxta hosildorligini oshirish paxta yetishtirishda ilm va innovatsiyalarga asoslangan urug'chilikni naf tanlash yerga ishlov berish o'g'itlash sug'orish ishlarini yo'lga qo'yish orqali paxta to'kimachilik sohasida eksport hajmi va daromadini oshirish maqsadida paxtachilik kengashiga vazifalar belgilab berilgan seminarda dala sharoitida g'oza navdorligini aniqlash bo'yicha aprobatsiya o'tkazish va hujjatlarni rasmiylashtirish tartibi g'oza navlarini to'g'ri joylashtirish va sifatli urug'lik jamg'armasini yaratishda g'oza aprobatsiyasining maqsad va vazifalari urug'lik paxta maydonlarida dala aprobatsiyasini normativ huquqiy hujjatlar talablari asosida o'tkazishni nazorat qilib borish sog'lom urug'lik fondini yaratishda o'simliklarni himoya qilish sohasi shuningdek yaratilayotgan va istiqbolli g'o'za navlarini davlat nav sinash uchastkalariga topshirish va sinov o'tkazish tartibi urug'chilik maydonlarida aprobatsiya ko'riklarini o'tkazish navga xos bo'lmagan g'o'za to'plaridan tozalash hosilni terib olish tartibi va yaroqsiz deb topilgan maydonlardan urug'lik paxta terishga yo'l qo'ymaslik haqida aytib o'tildi